Xo'p, assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana bugun yaxshi, Allohga shukr. Demak, internet ishlayapti. O'shaning uchun Zoomda ham dars o'tamiz va bu yerdagi bolalarga ham parallel ravishda dars o'taman. Avtorlar o'tirganlarga. Demak, hozir biz 8-chi mavzuni o'tamiz. Ha, demek mavzumuz tuyda içi. Silindrik sırtlar, yani ikinci tartıblı sırtlar. Bula sfera, elipsoid, hiperboloidler, konus, paraboloidler. Bularının şakillerini paralel kesimler usulleri tekşiriş, konik kesimler. Bana, demek bize hazırlıkla bugün analitik geometrini tügele yapmış. Yani fazovi şakillerini otamız indi. Fazodaki Fazoda sizlar bilan ko'rgan edik. Qaysi yozib olasizlarmi mavzuni? Ana yozib olinglar bo'lsa-da. Demak, shuvat kecha fazoda nimalarni ko'rib chiqdik biz sizlar bilan? Ya, elips fazoda ko'rmadik-ku, tekislikni ko'rdik-ku. Fazoda tekisliklarni ko'rdik va fazoda to'r chiziqlarni ko'rdik. Hozir endi sirtlarni ko'ramiz. Ben kartası uzun joyga kesim, ben nimaga o'xshashini sizlarga aytib beraman. Sizlar ko'pchilik shakllarni hayotda uchratgansizlar. Tevarak atrofidagi dunyoda ko'p uchratgansizlar. O'shalar. Xo'p. Yozib oldinglar? Yo'q, hozir rasmga olinglar. Bo'lmasa men tashlab beraman-ku, o'shanda yozib olasizlar. Kim qolib ketgan bo'lsa, joy tashlab ketinglar-da. Hozir gapirgan gapimiz ko'pdi. Tak, demak, rejamiz mana. Xo'p, boshladik. Ellipsoid. Mana tenglamasi Mana mana bunday ko'rinishda berilgan ikkinchi tartibli sirt elipsoid deyiladi. Tenglama nimaga o'xshab ketyapti, qaranglar, nimaning tenglamasiga o'xshayapti? Nimani? Nimani kanon deyapsiz? To'ppa-to'g'ri, elips kanon deyapsiz, faqat bu yerda yana z qo'shilgan, to'g'rimi? Fazoda bo'lgan uchun-da. Agar ham zli komponentdan olib tashlagan bo'lsa, ikkitasi qolganda, unda elipsni kanon tenglamasi bo'ladi. Xo'p. Tenglamadan demak Mana bo'lishi ko'rinib turibdi. X ada X moduli a dan oshmaydi, y moduli ham b dan oshmaydi, z moduli c dan oshmaydi. Demak, elipsoid o'lchamlari 2a, 2b, 2c bo'lgan paralelepipedga joylashgan sirt bo'ladi. Bu sonlar elipsoidning o'qlari deyilar ekan. Uchta o'q bor ekan. Va alaykum assalom. Qayerda yuribsizlar? Ha? Bunu birinchi marta kelyaptim darsga. Ha? Darsga. Yo'q, o'zi umuman o'qishga hozir Transport universitetiga offlayn darsga bugun bu hafta keldinglarmi sizlar? Yo'q, dekanat 302 yozilgan bo'lsa, nima? Hozir 302 yozilmagan, endi hozir 307 to'lab qo'yishgan birinchidan. Yo'q, 302. Ya, jadvalda 302 chiqib turgandi. O'tgan hafta kirganmisiz darsga? Ha? Aslında 302 de oturur değil ha? Ben bir de 307 de hamaya ders oturdum, sonra 302 de oturur gelsin şimdi. Şaka bu gelme. Bana kaç tane ben vaktim o aslında. İnsaf sarı bereket değildi. Hal insafın bereketini bu kadar. Evet. Sağ İnsaf bana kalıyla. Oturuyla. Ne ben kareyle? Teylemede X, Y, Z uzgar uçular kvadratıbla katlaşkanı uçun elipsoid barça Kardiyant dekslikler ve kardiyant başı nisbeten simetri buladı. Bu simetri buladı. Demek kardiyant başı nisbeten simetri iken. Kardiyant başı elipsoidin merkezi, kardiyant oklarından keşiş noktaları elipsoid üçleri değillerken. Üçleri değillerken. Hop. Elipsoidini eğer z barabar z0 tekstiliyle kessek, bu halde bana mamlaka
demek tenglamali shakl hosil bo'lar ekan. O'nta moddiy musbat sonni k kvadrat orqali agar belgilasak, u holda biz mana bu tenglama kelar ekanmiz. Bu hali sizlar aytganingizdek, nimada kanonik tenglamasi? Ellips. Demak, ellipsoid z barobar z ni tekislikda kesiladigan bo'lsa, u kesimda ellips hosil bo'lar ekan bizda. Demak, yarım oqlari AK BK dan iborat bo'lgan, mana AK bilan BK dan iborat bo'lgan ellips bo'lar ekan. Xuddi shuningdek, ellipsoidni mos ravishda x barobar x0, y barobar y0 tekislikda bilan kesganimizda ham ellipsoidlar hosil bo'lar ekan. Ellipslar. Bu yerda ellipsoid deyapti. Kiz ko'tib qolgandi. Ellipsoid so'ziga qilib qolgandi, o'shaning uchun ellips deyish ellipsoid deyilgan. Agar A B ga teng bo'lsa, u holda nima bo'lar ekan? Mana bunaqa tenglama hosil bo'lar ekan. Hali tenglamamiz soddalashar ekan, aniq ko'rishga kelib, buni agar z barobar z0 tekislikda bilan kessak, radiusi AK bo'lgan aylana hosil bo'lar ekan. Bunda ellipsoid aylanma ellipsoid deyilar ekan. Aylanma. Umumiy aylanma ellipsoid deyiladi. Chunki u YZ tekisligiga da joylashgan ellipsni OZ o'qi atrofida aylanishidan hosil bo'lar ekan. Ellipsoid aylanadigan bo'lsa-da, OZ o'qini atrofida aylansa, aylanma ellipsoid hosil bo'ladi. Umumiy holda ellipsoid aylanma bo'lmaydi. Aylanma bo'lmaydi. Umumiy holda-da. Lekin mana bu xususiy holda u aylanma ellipsoid bo'ladi. Agar uchala o'q teng bo'lsa, ya'ni A teng B teng C bo'lsa, u holda demak, mana bunda radius A bo'lgan sfera hosil bo'lar ekan. Sfera nima degan bilasizlar? Shar. To'g'ri, sharni qobig'i. Sfera bilan sharni munosabati xuddi aylana bilan doira munosabatiga o'xshagan. Sfera nima, shar nima? Qani aytinglarchi? Shar bu anaqa bowling degani shar dimda otasizlar to'g'rimi? Ich to'la. Og'ir. Lekin uni yengillari ham qizlar ham bemalol ko'tarib yana bor haligi kuch yetadigan. Biz ham panjamiz qotdi, biz ham og'irroqni olamiz chunki biz yengilroq otib olsa chekka ketib og'irroq shar yaxshiroq bo'ladi. A anaqa sfera bu kuchli sharlar bor o'sha masalan qobig'ini o'zida. Mashdachi hozir bir nechta odam bordi, avtorda o'tiribdi. Juda ularchi ikkinchi ta'limdan zo'r bilishadi, bizdan yaxshiroq bilishadi. Ular qiziq emas. Suhbatlashib o'tirishibdi, mana bir-biriga qarab kulishib o'tirishibdi. Hozir bundan ham qiziqroq narsalar bordi. Oppas ular turg'izamanda menga aytib berishadi hozir. Gipervaloyatlarni, ma'lum slaydni boshlamasdan ularga savol beraman, menga chiqib aytib berishadi. Xolislarmi? Agar uyalib qolmayman desanglar unda jim o'tiring, tinglab o'tiringlar-da. Jim bo'lmasa agar juda qiziq bo'lmasa ham odob saqlanglar-da, boshqalar xalab bermasinlar. Odob saqlanglar, Xudo xayringlarni bersin. Так, demak, qaranglar. Sfera shar, sfera ellipsoidni xususiy holi ekan. Ellipsoid demak sferani umumlashgan ekan. Xo'p, ana ellips haliga qana aylanani umumlashgani bo'lgan deydi. Shunga o'xshagan narsa. Sfera ellipsoidni ko'rgansizlar. Qon. Sizlar eng yaxshi anaqasi, misol yoki ana regbidagi koptogi bor-ku, to'g'ri? Qon deyshadi, dina deyshadi. Endi qon unchalik to'g'ri shaklda bo'lmaydi. Uni uchi sal yo anaqa uchliroq, buni sal tomtoqroq bo'ladi, to'g'rimi? Agar ideal holatda qarayman desanglar, ana regbidagi o'sha anaqasi bor, u o'sha sal yaqinroq o'shangada. Mana hozir, mana. Bilasizlar, qonga o'xshaydimi? Qonni eskirganda darroq oz suv kirib ketdi bu endi. Hozir endi yoqish ko'p qovunni yeyladi yoki qon qoqsinglar dedi. Yana hali sahr borlay bo'lmaydi. Qon qoqish xada tashashirim narsada. Mayli, agar vaqtim qolsa men qon bilan tarus xususida men keyin beraman. Agar bu darsni ulgurmasam keyin berasizlar. Sirdaryoda bo'lgan voqeani beraman sizlarga. O, studentlik paytimizda haliga va dedi, paxta borganimizda o'sha qon bilan tarus bilan bo'lgan voqeani beraman sizlarga deb. Keyin hozir vaqtimiz qolsa eslatinglar menga qon bilan tarus aytib bering deb. Xo'p, ana endi gipervaloidlar. Xo'p, ellipsoid kim oldik? Qovun ekanmiz, to'g'rimi? Qovunni bilib oldik. Xo'p. Endi tenglamasi mana mana bunday ko'rinishda bo'lgan, qaranglar. Ellipsoidlar bitta joyda farqlanadi, minusi bor. Ya'ni gipervalada kanon tenglamasi o'xshash ketyapti-da bu yerda. Ko'rinishda o'sha gipervaloid deyiladi, gipervalar bilan bog'liq bo'lgani uchun ko'rinishda bergan ikkinchi tartibli sirt gipervaloid deyiladi. Mana ro'shanki, gipervaloid koordinata tekisliklari va koordinata boshining ga nisbatan simmetrik.
Gipermalayot agar z barabar z0 tekstli bilan kesib kessek quyidagini toparkanmiz. Mana mana bunday. Demak, gipermalayot kesganimiz albatta gipermalo bo'lish shart emas ekan. Bu yerda elips hosil bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Gipermalayot kessanglar elips hosil. Hozir shakliga qarasangiz tushunasizlar. Bular o'qlari doimo kengayib boruvchi ellipslardir. Kesimning eng kichigi OXY tekstlikda yotuvchi ana K barobar 1 ellips bo'lar ekan. Ana sizlarga. Nimaga o'xshaydi? Vazaga o'xshaydimi? Ha? Gulsolada ham vazaga o'xshib ketyaptimi? Yana nima deb o'tinasan? Ha? Qumsoq. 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 Ha, to'g'ri, qumsoqga o'xshaydi. Qumsoqdan qazir. Yo'q, qumsoq ko'proqchi konuslar juftligiga o'xshaydi u. Konus, ko'proq konus o'xshaydi. Nega to'g'ri? Bu ko'proq vazaga o'xshaydi. Nimaga o'xshaydi? Ay, anaqada nima dedi? Liga Yevropa Kubogiga o'xshaydimi? Ha, to'g'ri. Ilgari Kubok UEFA bo'lardi, Liga Yevropadan oldin UEFA Kubogi bo'lardi-da. O'shanda ham Kubok shunga o'xshab ketadi ular ekan. O'sha vaza bo'lardi. Endi qizlar ko'ziga ko'proq yoqimda, qizlar gulni yaxshi ko'rishadi-da. Men umrimda biror ayol yevropada qiz o'xshatmaganman-ki, gulni yaxshi ko'rmaydigan dedi. To'g'rimi? Hech bo'lmasa qanaqada bo'lsa xashakaro bo'lsa gulni yaxshi ko'rsatdi. Ya'ni qizlarimiz didi bara, dali zo'r alaqalar yaxshi ko'rsatadi kundada zo'r. O'shaning uchun haligi ayollar qizligi eng yaxshi hali sovg'alardan bittasi gul. Ya'ni har kuni gul sovg'a qilish imkoniyati bo'lmasa, ora-chorasi ba'zi sovg'a qilib turish kerak o'zingizlarga, onajonlaringizga, opalarga, singillarga, agar o'ylanganingizdan keyin haligi turmush o'rtog'ingiz. Men oxirgi 10-15 yildan beri gul haligi nima deydi, sovg'a qilish ishqoz bo'lganmanda. Chiroyli gul tanlashga ish qo'yozmanda, mana shu anaqa. Mani eng yaxshi ko'rgan bozorlardan bittasi mana anaqa degan, anu pedinstol, eski pedinstolda-da, anu Bobo parkini oldida o'sha gul bozori bor-da. Qada tashar qimmat emas u, alayski emas u bo'lmaydi, vobshe qimmat osmon ular. O'rtacha narx nisbatan olganda, keyin jiddi bilan bo'ladi ularda. Bir xil gulda qimmat bo'lmasa ham shunaqa anaqa, aliga ularda bilan aslida. Berilmaydi, uncha yoqmaydi menga, yo'q bozorchasida metro oldi. Bu yerda lekin topsa bo'ladi, original anaqalarni guldastalar topsa bo'ladi. Buket deydi to'g'richasiga. Buket yoki hali. Mana bu vazaga o'xshab kelgan. Ey, nima bo'ldi? Shu bola. Netes kars bo'ldi. Ha, pas bosvorim. Ha, men bu yerda ko'rmaydigan joyga bosvorimmi? Orqaga keta boshlabdi. Jonivar. Mana endi gipervaloyatda agar OYZ va OXZ tekstlar bilan kesadigan bo'lsak, mana mana bu yerda nima hosil bo'ldi? Gipervola. Ko'rdinglarmi? Demak, agar biz Z barobar Z0 tekstlar bilan kessak, unda ellips hosil bo'lar ekan. Agar mana bu koordinata tekstlar bilan kesadigan bo'lsak, u holda gipervola hosil bo'lar ekan. Gipervola. Mana. Mana mana o'q bilan kesinglar. Tekstil bilan OXZ tekstil. Mana mana tekstil. Ko'rasizlarmi mana? Shu tekstil bilan kessanglar gipervola hosil bo'ladi. Gipervola hosil bo'ladi, chunki gipervola OZ to'qi bo'yicha yo'nalganda, tushunasizlarmi bu gipervolamiz? OZ to'qi bo'yicha yo'nalgan. Agar minus Y ni olib turganda, unda qaysi o'q bo'yicha yo'nalgan bo'lardi? OY o'q bo'yicha yo'nalgan bo'lardi. Agar X momentda tursa, minus tursa, qolganlar plus bo'lsa, u holda OX o'q bo'yicha yo'nalgan bo'ladi. Tushuntiraldim mana 3 xil ko'rinishda bo'lishi mumkin-da hozirgi gipervola. Yo'q, hozir ko'rayotgan gipervolamiz. O'shaning uchun bu yerda mana mana bu o'q bilan hamda OXZ OYZ o'qimiz qaysi bo'ladi? Mana mana bu o'q bilan. Tekstli bo'ladi mana. Mana shu ikkita tekstli bilan kessak yoki mana mana bu tekstli bilan yoki mana bu tekstli bilan kessak, u qolda gipervola hosil bo'ladi. Telefonni bo'ladi. Mazasi qochayotgan odam ovozi o'xshaydi. Agar gipervaloid tenglamasida a barobar b desak, u holda mana mana bunda hosil bo'lib, bu bir pallali gipervaloid deyiladi. Demak, hozir ko'rayotganimiz bir pallali gipervaloid ekan. Ana, ba'ziga o'xshaganda bir pallali, chunki pallasi bittada unda. Aslida ikki pallali gipervaloid ko'rsatiladi. Bir pallali gipervaloid. Shundaymi? Pallasi bitta, ya'ni uzluksizda yo'q. Bittagina palla. Mana vazada ham shunday bitta palla bo'ladi, bitta bo'ladi, to'g'rimi? Bazada ikkita joy bo'lmaydi-ku. Tak. Buni demak OXY tekstligiga parallel tekstlar bilan kesimi aylanalardan iborat bo'ladi.
Çünkü bunda hiperboloid, bize de aylanış hiperboloid deyilirdi. Aylanma. Aylanış da hasıl bulundu. Çünkü aylanış da hasıl bu midyenler var. Kesimler ellips konuştu böyle deyilirler var. Agar hiperboloidin teylemesi, bana mamlek konuştu bilgen bası, o halde hasıl bulundu. Sırt iki paralelik hiperboloid deyilirdi bana. İki paralelik o değil ama. Bu iki paralelik. Uyan vazı gökşeydim, şaka vazıla bana. Mesela temir bile birleşedi de diyorum, tepası da pası da. O iki paralelik, bana iki paralelik var bana. Bana birinci paralelik, bana ikinci paralelik. Bunlar birbirine simetri, birbirine teng paralelik. Bir kıl paralelik. Kaziratı boşanız falan simetri bu bana. Eğer onu mamı tekstiler geçsek, elips hası buladı. Bu elips hası buladı bana, kesinlikle. Zet var var zet nol tekstilden keserken bu sek. Zet var var zet nol tekstilimiz. Hani tekstil böyle de? Bana bana tekstil böyle. Hani hangi? O, X, Y tekstilki paralel bölge tekstil. Zet var var zet nol tekstil değil de. Ha, pasta gibi bana tekstil var. Çünkü paralel bölge tekstil ben keseyim. Ama ben keseyim. Ben bakarsak elif fası böyle. Elif fası böyle. Hoş. Eğer bu telemada bize A var over B dediğim bu sek. O halde aylanış hiperboloidini hasıl karganmış. Hayzullayev. Mikrofonu uçurup koyuş kere. Bana ben uçurup koydum o zaman. Ben uçuruş hakkım vardı. Hayzullayev mikrofonu uçurup koydum. Hayzullayev benimki yakıp geldi, zümge kirgeni biz gittik. Çapayı çıvattı mı? Yok hocatanı çıkıp geldi mi? Kıda buladı. Yani de, tenersen yakıp geldi mi? Gırtçılıp durdu. Yani, üskünanı yakıp geldi mi? Can olası var. Hop, parabaloidler. Hani yani parabaloid. Teylemesi, demek ki benim amine konuşu bu belge sırt elliptik parabaloid değil. Teylemeden korunadı ki, her dönemizi nöldan katta bulup mı da? Sırt yukarı yarım fazla cöleşken burada. Bu ne? Demek Z var ve Z not tekstilden kesimleri bana bağımda ellipsli burada. Şunu dedik, bu ne? Demek X var var 0, Y var var 0 tekstilden kesimi masra uçta Y kvadrat var var B kvadrat Z ve X kvadrat parabolları var. Parabolları var. Parabolları var. Bana. Bana bağımda parabolları diyor. Gördüğünde bu parabolları. Demek o şeydi. Şakir. Kum gökşedim. Kum yarma. Kum yarma ya. Kum katı orası da hayırlı yedik. Kum yiğiz ki yerli kapı geldi bitti de. Sipendi aldı lan onu diyor ama. Ha? Verdim sipendi? Yandı mı? Sipendi aldı lan kum olası da olsa. Burası sipendi de. Demek kanakada hani idişli gökşedim. Doğru mu hani? Tüveyle gel şunu gökşedim değil mi? İdişli gökşedim. Parabaloid değil mi? Agar mana bu kesimi ellips emas, aylana bo'lsa unda nima bo'ladi? Aylanma paraboloid deyiladi. Aylanma paraboloid deyiladi. Ha paraboloid tipda kichkina anaqasi bo'lagi, ana parabolik anaqalar bor-ku. Antennalar bor-ku. Ular ham o'sha paraboloid tipda boshlanishi bo'ladi-da. Parabolik bo'lganchi. Parabola. Elliptik paraboloidning uchi koordinatlar boshida bo'lib, u ikkita simetr tekisligiga ega. OZ ise simetri, OZ bana ok, bu simetri oku bularken buna. İkide simetri tekstilgi ne buladı? Bana mağamda tekstilgi buladı, hem de bana mağamda tekstilgi buladı. Bana kurasla mı? Bana turup diyor bana. Öz kursat koyuyor. Bana mağamda tekstilgi, bir de simetri tekstilgi bana mağamdası, ikinci simetri tekstilgi buladı. Eğer A barabar B desek, bu halde A kvadrat Z, demek barabar X kvadrat plus Y kvadrat, demek aylanış paraboloidini hasıl kılar ekenmez. Ana, bu ne? Ne gökşeydi? Etileç. Ha? Eger gökşeydi. Top bu doğru. Buraya çıkardık hayal kelleri yani eger. Orası sedlo dedi de, sedlo. Sedlovidne figura dedi de. Eger simon figura. Eger simon. Üstüne yaşlı bir yer var mı öyle de? Üstüne yaşlı bir yer var mı? Üstüne, ben üstüne yaşlı bir yer var öyle. Kaç kutulamıyoruz. Abi, adıge, nümede, Rus tılda adabiyatlayan kop, manbayan kopra olamızdı, internetten başlasından üstünde yaşa borgan var dedi. Hazır en katta anakası
kamchiliklardan bittasi zamonaviy yoshlarimizni ko'pchilik rus tilini yaxshi bilmaydida. Men masalan bir xillarda tarjima sifatida chiqardimda, tarjima bo'lib qilardim. Xizmat qilardim haliga bir xillarga, yoshlarimizga boshqa rus zabonlar bilan muloqotda. Shuning uchun rus tilini yaxshi o'rganib olinglar. Birovga yalinib yurmaysizlarda, birovga haliga anaqa bog'lib qolmaysizlarda. Mana mana shu ko'rinishdagi berilgan bu sirt bu giperbolik paraboloid deylar ekan. Biz buni nomini sizlar bilan elliptik paraboloid deb o'tdik. Bu yerda giperbolik. Demak, qanaqa xulosaga kelamiz? Giperbolik paraboloid bo'lsa, demak, qayerdadir qandaydir kesimi nima qanday figura bo'lish kerak ekan bu yerda? Giperbola bo'lish kerak ekan, to'ppa-to'g'ri. Mana hozir. Uni agar biz x barobar 0 va y barobar 0 tekstlar bilan kesadigan bo'lsak, x barobar 0 ni kesim tekstli qaysi bo'ladi? X barobar 0 OX ya OYZ tekstli bo'ladi mana. Mana mana tekstli bo'ladi mana. OYZ tekstli bu X barobar 0 tekstli bo'ladi. Uni kessak bizda parabola hosil bo'lar ekan mana. Anaqa parabola hosil bo'lar ekan. Y barobar 0 tekstligimiz bu OXZ tekstligimiz bo'ldi. Mana mana tekstli. Ularni ham kessak parabola hosil bo'lar ekan. Mana. Giperbolik paraboloidni Z barobar Z 0 tekstli bilan kesimlar esa mana bunday giperbollardan iborat bo'lar ekan. Agar z 0 0 dan katta bo'lsa, u holda bu giperbolaning haqiqiy o'qi OX, mavhum o'qi esa OY bo'lar ekan. Agar z 0 dan kichkina bo'lsa, u holda bu giperbolaning haqiqiy o'qi OY, mavhum o'qi esa OX bo'lar ekan. Agar giperbolik paraboloid z barobar z 0 barobar 0 tekstli bilan kesilsa, u holda kesimda tenglamalari mana bunday bo'lgan, ikkita O nuqtada kesishuvchi to'g'ri chiziqlar hosil bo'lar ekan. Ya'ni unda giperbolalar bo'lmasa ekanda ikkita kesishuvchi to'g'ri chiziqlarni juftlik hosil bo'lar ekan kesganda. Chunki oldingi safar maslaga aytdim. Xususiy hollarda ikkinchi tartibli chiziqlar sifatida ikkita kesishuvchi to'g'ri chiziq ham olish mumkin masalan. Kesishuvchi to'g'ri chiziqlari juftligi ham ikkinchi tartibli chiziq deb hisoblanadi. Bu endi hali aynigan holatlarida o'sha qandaydir anaqalar koeffitsentlar 0 ga aylanib ketib qolsa, buzilgan holat deyiladida. Orchasiga virjinni deyiladida. Nima o'zbekchasi shu buzilgan, ayniga to'g'ri keladi virjin degani. O'sha. O'sha holatlarda ikkinchi tartibli chiziq to'g'ri ikkita to'g'ri chiziq qaynab qoladi. Mana bu yerda xuddi shunday bo'lyapti. Bular berilgan giperbolani asimptotalari bo'lar ekan. Agar giperbolik paraboloidni x barobar x0 tekstli bilan kessak, u holda kesimda tenglamasi mana bunday bo'lgan parabolalar hosil bo'lar ekan. Ana endi ikkinchi tartibli konuslar. Tenglamasi mana bunday ko'rinishda berilgan sirt. Bu yerda ko'ryapsizlar, bir emasdan 0 bo'lyapti. Bir bo'lsa, u giperboloid bo'ladi, to'g'rimi? Agar 0 bo'lsa, ikkinchi tartibli konus deylar ekan. Bu sirt 3ta simetriya o'qiga ega. Koordinata boshi konusning 3 bo'ladi. Koordinata boshi konusning z barobar z 0 tekstli bilan kesimlari ellipsli bo'lar ekan. Haliga qumsoq deyotgan edi-da, konus mana. Konusning x barobar 0, y barobar 0 tekstli bilan kesimi mos ravishda, demak, hammani to'g'ri chiziqlar juftliklaridan iborat bo'lar ekan. Chunki konus bo'lgani uchun to'g'ri bo'ladi-da, nima qiladi, mana chekkalari mana tushadi-da. Shuning uchun u yerda kesimlarda to'g'ri chiziq hosil bo'ladi. Unda egri chiziq hosil bo'lmaydi, to'g'ri chiziq hosil bo'ladi. Konusni siz ko'rgansizlar, to'g'rimi? Konusni sizlarda mana anaqani ko'rgansizlar, hayotda mana oddiy konus ko'rgansizlar, masalan, aylanma konus ko'rgansizlar. Siz ko'rgan konuslar shu paytgacha bilganinglar asosan aylanma konusdir. Aylanishda hosil bo'ladi-da. To'rt burchakli uch burchakni o'zini birorta nima katsini atrofida aylanishda hosil bo'lgan sirt konus deyiladi, to'g'rimi? O'shaning uchun bu aylanma konus. Buni ko'rgansizlar. Bu yerda endi ikkinchi tartibli konusdir. Ikkitasi bir-biriga birlashib turadi-da, xuddi qum soati ko'rsatdi. Ikkita konus, bir xilda konus, uchi hali koordinatlar boshida bo'ladi. Tushunib oldingmi sizlarga? Xo'p, agar b a ga teng bo'lsa, bu aylanish konusini hosil qilar ekanmiz. Aylanish konusi sizlarga yaxshi tanish maktab geometriya kursidan. Ikkinchi tartibli silindrlar. Fazodagi tenglamalari mana bunday ko'rinishda berilgan sirtlar mos ravishda ikkinchi tartibli elliptik, giperbolik, parabolik silindrlar deyilar ekan. Bu ellips tenglamasi emas. Bu silindr. Manaqa ellips silindrni mana ketyapti. Silindr.
turba o'xshaydi de, agar uni kessanglar, perpendikular tekstilga kessanglar o'qaga nisbatan elips hosiladi. Tushuntiraldimmi? Ana faras qilinglar, ana turba ketyapti-da, turbani ezildi-da azgina-da. Uni kessam elips bo'ladi o'shanda. Tushuntiraldimmi silindr sizlarga? Silindr. Chekli silindr bor, cheksiz silindrlar bor-da. Cheksiz. Cheksiz figuralar nimalar kiradi bular, bilasizlar o'zingizlar. To'g'ri chiziq kiradi, to'g'rimi? Tekstli kiradi. Mana shu paraboloidlar kiradi, ular cheksiz figuralar-da. Silindr qoda shundaymi? Va turba faras qilib cheksiz turbada ketyapti-da, u qatta-da, u pastdan u tepaga chiqarib ketyapti. Buni boshi ham yo'q, oxiri ham yo'q. Shunga o'xshagan silindr shunaqa bo'ladi. Demak, kesim agar ellips ko'rinishida bo'lsa, elliptik silindr deyiladi. Kesim agar parabola bo'lsa, parabolik silindr deyiladi. Tushuntirdimmi sizlarga? Xo'p. Ko'rilayotgan sirtlarning har biri o'zi o'qqa parallel bo'lgan to'g'ri chiziqlarga ega. Bu to'g'ri chiziqlar silindrlarning yasovchisi deyiladi. Yana maktab kursidagi o'xshagan. Maktab kursida ham silindrlar yasovchisi nimaligini bilardingiz, to'g'rimi? Silindrning OX, Y tekislikda yotuvchi kesimlari uning yo'naltiruvchi asoslari deb yuritiladi. Ana. Tamom bo'ldi. O'zim ham kutib o'tirdim tamom bo'lishini. Yana bu narsa bormi dedim, yo'q, tamom bo'ldi. Qanaqa savollar bor? Tak, Zoom deylar, sizlarga ham savollar bo'lsa beringlar. Masofa deylar. Mana auditoriya deyar. Savollar bo'lsa beringlar, ikkinchi tartibda sirtlar bo'yicha. Shundan geometriya tamom bizda. Analitik geometriya. Keyinchalik yana azgina murojaat qilishimiz mumkin keyingi mavzularda, lekin bunaqa yoshda maxsus mavzular bo'lmaydi endi. Shuning uchun masal oldinga o'tib ketdim, harakat qilma tezroq o'tib olishga. Kanikul 28-chi nima dekabrdan 10-chi yanvargacha ekanmi? 2 hafta dam olasiz, kanikul bo'ladi. Archa bayram bo'ladi, xulosa. Tak, demak savollar bo'lmasa keyingi mavzuni boshlaymiz. Keyingi mavzuimiz 9-chi mavzu. Ana endi matematik analiz boshlaymiz. Juda katta bo'lim. Matematik analiz hozir boshlanadi, keyin 2-chi semestrda ham davom etadi keyin. Matematik analizi. 2-chi semestrda matematik analiz, keyin menimcha differensial teoremalarga o'tib ketadi yo'q. Matematik analizdan keyin differensial teoremalarga o'tamiz. Xo'sh. Так. Ana. Mavzuimiz to'plamlar va ular ustida amallar, funksiya tushunchasi, funksiya limiti, cheksiz kichik miqdorlar va ularning xossalari, ajoyib limitlar. Ana mavzu shunday. Katta mavzu. Lekin ko'pchiligi sizlarga tanish bu yerda. Bu tushunchalarni sizlar maktabda o'tgansizlar, kollej litseyda o'tgansizlar. Endi xossizlar chuqurroq asosda o'rganasizlar-da, o'shada boshqatdan boshqacha nigohdan qaraysizlar. O'sha sizlarga tanish bo'lgan tushunchalarga ko'pchiligi. To'g'ri, funksional limiti sizlarga tanish emas, u yangi tushuncha. Lekin ungacha ko'p tushunchalar sizlarga tanish bo'ladi, faqatgina boshqacha nigohdan oz qaraysizlar. Qachon katta bola, katta qiz bo'lib qoldinglar, haliga ancha bilimingiz oshgansizlar. O'sha nuqtadan nazardan keyin bu yerda endi sizlarda oliy matematika ketyapti bu yerda. Oliy matematikani o'rganyapsizlar, o'shaning uchun differensial hisobni boshlaymiz-da biz. Differensial hisobni dastlabki elementlari. Matematikaning eng asosiy, demak, qismlaridan bittasi bu differensial va integral hisob. Oldin biz sizlar bilan differensial hisobni o'tamiz, undan keyin integral hisobni o'tamiz. Differensial hisob hosillar bilan bog'liq bo'ladi. Hozir oldin biz funksiyalarning limitlarini o'tib olaylik, keyin hosillarga o'tamiz. Hosillarni mana shu mash semestrda o'rganamiz sizlar bilan o'tishgada. Hosillar boshlab qo'yamiz. Xo'p, zakanchivitsa bo'lmaydi, через 10 минут. Xo'p. Rahmat. Davolar chiqarib qo'yaylik. Vaqtimiz ko'rsatib turibdi. Tak, Zoom deylar, demak, agar mabodo uzilib qolsa, hali to'satdan o'lim bo'lib qolsa, anaqada taqdimotni darrov o'sha havola bilan kirib olasizlar-da, 1-2 daqiqaning ichida. Bolongacha dam olib turishadi-da. Balki qon to'stayib beraman, qon tarus to'stayib beramiz. Xo'p. Ana to'plamlar ularning o'zaro masofalari, buni hozir o'chirmasam bo'lmasa kerak, bizga xalaqit berar ekan.
Так, аз нечи минут қолди бизда? 8 1/2 минут қолди, бўпти. Соатга қараб турамиз. Бўпти. Аллоҳ, оптиши. Хўп, топламлар уларнинг ўзаро муносабатлари. Топлам бошлангич математика тушунчаларидан биттаси, тўғрими? Биз уни демак таърифсиз қабул қиламиз. Топлам таърифланмайди-да? To'plamni biror belgi yoki xossasiga ko'ra, demak, ajratib olingan barcha predmetlar sifatida tasavvur qilish mumkin. To'g'rimi? Va to'plamda. To'plam misol uchun mana talabalar to'plami. Talaba guruhi deyiladi. To'plam sifatida qarasa ham bo'ladi. Partalar to'plami. Tak. Yidiya narsa to'g'risi gapirmay. Hozir kech qolib gaplashyapti-da shu. Tak, yoki mashinalar to'plami, to'g'rimi? Daftarlar to'plami, ruchkalar to'plami. Bular biroq umumiy belgilar bo'ladi-da, o'sha qarab. Yoki umumiy belgisi bo'lmasa ham. Umuman mana mana shu yerda predmetlar to'plami deyishimiz mumkin. Hamma narsa kiradi. Parta ham, daftar ham, hamma narsa kiradi. Ya asosiysi moddiy, haligi moddiy, haligi tusga egaligi o'sha umumiy ularda. Moddiy narsa-da, bo'g'u narsa emas-da. Sezgi organlarimizdan uni his qilishimiz mumkin, yo ko'rishimiz mumkin, yo eshitishimiz mumkin, yoki hidini ta'mini bilishimiz mumkin, shunga o'xshabdi. Sezgi organlarimizni birortasi bilan bilishimiz mumkin. Yoki faqat bir nechtasi bilan. Xo'p, mana masalan kimyoviy elementlar to'plami, insonning ismlari to'plami mana. Aynasi haligi yosh balasi tug'ilgandan keyin muammo paydo bo'ladi, qanaqa ism qo'ysa ekanmi. Oldinda bir xil bajara qo'yadi, o'g'il bola tug'ilsa nomini qo'yamiz, qiz bola tug'ilsa nima qo'yamiz deydi-da. Hozir ananalar bo'ldi. Eng yaxshi variantni kattalarga tashlab qo'ydi bo'ldi, o'zingiz boshini qotirib o'tmaysizlar. Ya'ni ularni qo'yinmagan bo'lasizlar-da. Bo'ldi. To'plamlar A, B, C harflar bilan, ya'ni boshlotdan harflar bilan belgilanar ekan. Ularning elementlari esa kichkina lotda harflar bilan belgilanadi, A, B, C harflar. Biror A element A to'plamiga tegishli bo'lsa, mana bunday belgi bor. To'g'rimi esingizda bor bu? Tegishli bo'lmasa anaqa belgi. Birorta ham elementga bo'lmagan to'plam nima deyiladi? Bo'sh to'plam deyiladi. Mana bunda belgi bilan belgilanadi. Agar A to'plamning ixtiyoriy elementi B to'plamiga tegishli bo'lsa, A to'plam B to'plamning nimasi deyiladi? Qism to'plami. Mana bunda belgi bor. Xo'p, agar A B ning qismi bo'lsa va B A ning qismi bo'lsa, u holda A va B to'plami qanaqa to'plam deyiladi? Teng bo'lib qoladi. Bu teng bo'ladi. Kelasi bir-birining qismi bo'lsa, teng to'plam ana qilib yoziladi hatto. Bu sizga yaxshi tanish bo'lgan yozuv. Mana nima bildiradi? Kesmasi. Ya'ni ikkala to'plamiga tegishli bo'lgan elementlardan iborat bo'ladi. Xo'p. Bu-chi birlashmas deyiladi-da. Bu demak, yo unisiga, yo bunisiga yoki ikkalasiga tegishli bo'lgan elementlardan hosil bo'lgan demak, to'plamga aytiladi birlashmas. Buni ko'z oldingizga keltirish oson. Mana mana chizmadan hozir ko'ramiz. A va B to'plamlarini ayirmasi deb, A to'plamning B ga tegishli bo'lmagan barcha elementlardan iborat bo'lgan to'plamga aytiladi-da. A ga kiradi-yu, lekin B ga kirmaydi-da. O'shanda A dan B ni ayirma deyiladi, mana bu qilib yozilar mana. Endi oddiy matematikada haligi sizlar o'rgangan ayirmadan sal farq qiladi, mana bunaqasi chizuv bo'ladi-da. Haligi kasr chizig'ini teskarisiga o'xshagan chiziqchada. Bunaqasi bo'lsa kasr chizig'i bo'ladi, to'g'rimi? Bunaqasi bo'lsa, haligi teskari kasr chizig'i. Mana to'plam, mana kalkulyator. Kesishmasi, birlashmasi va ayirmasi, to'g'rimi? Yana simmetrik ayirma degan tushuncha ham bor, to'g'rimi? Endi hozir keltirib o'tiribman. Agar mana bu yerni shtrixlab qo'ysangiz, o'rtasi faqat bo'sh qolsa, u simmetrik ayirma bo'ladi, to'g'rimi? U uch burchaklar beriladi odatda. A va B to'plamining simmetrik ayirmasi. Demak, faqatgina yo A ga yoki B ga tegishli bo'lgan, lekin ular kesishmasi tegishli bo'lmagan qismi simmetrik ayirmasi deyiladi. Simmetrik ayirma. Chunki ikkalasi ham ayirma bo'ladi, ikkala ayirmani ham qatnashadi, shuning uchun simmetrik deyiladi-da. Simmetrik ravishda. Xo'p, davom etamiz. A to'plami elementlar sonini xuddi modulga o'xshab, A mana ikkita chiziqcha orasi orqali ifodalaymiz. Masalan, bo'sh to'plami elementlar soni nechaga teng? 0 ga teng chunki. Bo'sh to'plamda bo'shdi, ichida hech narsasi yo'q. Elementlarning soniga qarab to'plamlar chekli va cheksiz to'plamlarga ajraladi. Chekli to'plamlar uchun ushbu tasdiqlar o'rinli, qaranglar. Agar birinchi tasdiq A bilan B ni kesishmasi 0 bo'lsa, bir-birini kesishmasi, u holda A bilan B ni birlashmasini elementlar soni A ning elementlar soni bilan B ning elementlar sonining yig'indisidan iborat bo'ladi. Uchunalidir. Masalan, kesishmagan to'plamlar qanaqa bo'ladi? Kesishmaydi, ya'ni. Ha, normal. Kesishmas bo'lsa bilan hayotda qanaqa misol keltirish mumkin? Hayotda nima misol keltirish mumkin? Masalan,
Nima? Masalan, transport universitetdagi o'g'il bolalarni to'plami? O'g'il bolalar, talabalarni. Hamda pensiya yoshidagi Toshkentdagi pensiya yoshidagi ayollar. Ya, anaqada. Transport universitetdagi pensiya yoshidagi ayollar, ular ham ishlaydi, bor-da hozir ham ishlayotganlari bor. Bu kechmaydigan to'plamlar. Ha, o'g'il bolalar ayollarni qatoriga kirmaydi. Ayollar talabalarni tarkibiga kirmaydi, to'g'rimi? O'sha, demak, ular soni ikkita to'plamni oladigan bo'lsak, ularni birlashmasini oladigan bo'lsak, demak, o'g'il bolalar soni bilan yoki ayollar soni o'sha to'plamdan. Ikkinchisi, agar A B ning qismi bo'lsa, u holda B dan A ning ayirmasi elementlar soni demak, B ning elementlar sonidan A ning elementlar soni ayirganiga teng bo'lar ekan. Bu ikkinchi xossa. Uchinchi xossa A bilan B ning ayirmasini o'sha elementlar soni A dan mana mana bu A bilan B ning kesishmasini elementlar sonini ayirganiga teng bo'lar ekan. Mana mana qaraylik mana. Ko'rasizlarmi? Mana A dan biz mana A ning elementlar sonidan mana kesishmasini elementlar sonini ayirib tashsak, o'sha mana ayirmani elementlar soni kelib chiqadi. Chizmada yaxshi ko'rib turibsiz, to'g'rimi? O'zi umuman to'plamlar bilan bog'liq bu narsani isbotlamoqchi bo'lsangiz, mana chizmalardan foydalaninglar. Chizmalar qulay bo'ladi, mana sematik chizmalardan foydalansangiz. O'zim maslahatga maslahatim, hali bu narsani mo'jallayotgan, rejalashtirayotganlarda o'sha o'qishinglar deya. O'sha chizmalardan ko'p foydalaninglar. Xat olinglar, uchgan olinglar, bir varaq qog'ozga bitta chizma chizib olinglar. Nima ish qilmoqchisizlar? Bugun nima ish qilishingiz kerak? Yoki mana 3-4 kun ichida nima ish qilishingiz kerak? Strelkalar bilan ko'rsatib qo'yiladi, mana anaqa asosiy, mana 2-ikkinchi darajali, oldin asosiyini qilib olishim kerak. Nomlarga qaraysa-da, mana chizib tashlasam bo'lar ekan. Chizmada yaxshiroq ko'rinadi, odam tasavvur qilish osonroqda. Miyasida o'ylab o'tirgandan ko'ra ham chizmada yoningizga olib bersangiz, bunday qaraysiz, ha, mana bunaqa ish qilishim kerak ekan. Esdan chiqib qolmaydi-da. Yoki bir xil paytda yangi g'oya keladi, sizlar, ha, yaxshi, endi mana bu yo'nalishda, mana bu yo'nalishda keta qoling, mana bu ishlarni bajara olaman, debdi. Ayniqsa mashinali odamlar bo'lsa, ish mo'jallayotganda bunday marshrutni chizib oladi-da. Mana bu yoqqa mana bu yoqqa kirib o'taman, bu yoqqa kirib o'taman, bu yoqqa kirib o'taman. Vaqtni yo'llaki mana bu ishlarni bajaraman. Siz mana ish beraman. To'rtinchisi A bilan B ning birlashmasini, demak, quvvati, demak, elementlar soni mana mana bunga teng bo'lar ekan. A bilan B ning xartasini quvvati bilan, demak, o'sha elementlar sonidan ular kesishmasini ayirmasini ayirib tashlaganimizga teng bo'lar ekan. Chunki kesishma 2 marta qatnashadi. Ixtiyoriy to'plam uchun bo'sh to'plam uni, demak, qism to'plami bo'lar ekan va har qanday to'plam o'ziga o'zi qism to'plam bo'lar ekan. Mana shunday munosabatlar o'rinli bo'lar ekan. Bu ma'nomcha juda ro'shan bo'lsa kerak, bu hali holatlar buni tushuntirish hojat yo'q bir. Chunki bo'sh to'plam har qanday to'plamni qism to'plam bo'ladi. Haqiqiy sonlar to'plami. Ana endi biz mat atanasiga kirib boramiz endi. Oldin to'plamdan boshladik. Chegaralangan va chegaralanmagan, chekli, cheksiz, sanoqli va sanoqsiz to'plamlar. Biz asosan elementlar sonlardan iborat bo'lgan to'plamlar bilan ish ko'rar ekanmiz. Mana nima n. Natural sonlar to'plami. Qanday sonlar natural sonlar deyiladi? To'ppa to'g'ri. Sanashda ishlatiladigan sonlar yoki sanoq uchun ishlatiladigan sonlar natural sonlar deyiladi. Eng kichik natural son 1 bo'ladi, to'g'rimi? 1 dan boshlaymiz hisoblash. 1 2 3 4 hozir. Keyin chali o'sha insoniyat rivojlanish tarixida 0 bilan manfiy sonlar qo'shishganda, nima? Butun sonlar